Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kvartin jamoasi kanal tomoshabin, hurmatli tomoshabin, do'stlar, qadrli obunachilarimiz. Yana bir bor sizlar bilan uyga tashrif loyihasi bo'yicha video ko'rishtiribmiz va bugun biz Farg'ona viloyati Beshariq tumani So'ritepa mahallasiga tashrif buyurdik. Sababi bugun tug'ilgan kun emas. Bizga musofirdan turib Sobirjon akamiz murojaat qilganlar. Hayit ayyomi, hayit bayrami yaqin. Shu sababli ota-onalarni hayit ayyomidan tabriklab, ularga sovg'a yuborganlar. Hozir kirib otamizga, onamizga qolaversa, singillariga, xullas hamma-hammaga sovg'alar bor. Ana shu sovg'alarni egalariga topshirib chiqamiz. Rahimjon, ikki og'iz agar gaplaringiz. Sizga yaxshi kayfiyat, tuzalishlar davom etinglar. Uyga tashrif loyihasi bo'yicha siz ham murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ko'rib turibsiz, butun O'zbekiston bo'ylab, butun vodiy bo'ylab xizmatingizdamiz. Demak, uyga tashrif navbatdagi soni biz boshladik. Turibman ko'ksim kirib, qo'rqoq qoyasida Alamur o'zimiz tanishtirsak, biz kvartet jamoasi uyga tashrif loyihasi. Biz musofirdagi insonlarni, yaqinlarini tug'ilgan kunlari, yaxshi kunlarida ularni nomidan tabriklab, sovg'alarni berib yuramiz va bugun ham bizga musofirda farzandlar Sobirjon aka murojaat qildi. Hayit bayrami yaqin, otamni, onamni yo'qlab, ularga sovg'alar berib ko'ngillarini ko'tarib kelinglar deb Sobirjon aka nomidan keldik. Onajon, otajon, mana shu farzandlaringiz nomidan doimo Qur'ondagi aziz bo'lib yuringlar deb otajon, mana shu Qur'on naborlarini qabul qila olasiz. Qarsigilar bilan albatta. Va onajonimiz sizga ham mana shu Qur'on kitob naborlari va mana shu sovg'alarimiz ham bor. Onajon, farzandingiz nomidan siz ham mana shu nabor va sovg'alarni qabul qila olasiz. Qarsigilar bilan. Marhamat. Va sovg'alarimiz ham juda ham ko'p. Asl tekniklar ularni topshiramiz. Mana shu Sobirjon akamizning singillariki. Mana va. Mening singillariga mana shu mehribon singlim degan gulni akajonimiz nomidan qabul qilasiz. Gulmiraz qarsigilarni albatta. Va ayollar, qani Sobirjon akamning ayollari, kelinoyi mana shu mehribon ayolim degan gulni xo'jayiningiz nomidan qabul qilib olasiz. Va kelinoylar, qani kelinoyi mana shu gulni sizga topshiramiz va jiyanlari bor ekan. Jiyanlar, Sobirjon akam jiyanlari bormi? Bog'chadagi. Ha, qizimni ko'raman jiyanim dedi. Shu sababli uni mehribon qizim degan gullarni otajon topshirib qo'yasiz, sizga berib qo'yamiz, siz berib qo'yasiz. Otajon, xudo xohlasa mana esdalik uchun syomkalar bo'lyapti. Bizni mana shu musofirdagi farzandingiz keling, buni olib yordam beraman. Bevosita ko'rib turibdi, ko'p yurtdoshlarimiz ko'rib turibdi. O'zingiz endi mana shu farzandingizga bir dildagi gaplaringizni, niyatlaringizni, bir duolaringizni bildirib qo'yasiz. Shundan keyin onajonimizdan ham eshitamiz. Marhamat. Yoshlar baxtli bo'lsa, hamisha xursandchilik bo'lsin. Rossiyada yurgan yurtimizda yigitlariga omad tilayman. O'shalar qatori bolalarimga ham omad tilayman. Hamisha xursandchilikda sizlarni qanaqa qilaylik deb yaxshi kunlarni ko'rishaylik. Rahmat, otajon, sizlar ham yuzga kiringlar iloji. Onajon, marhamat. Onajonlarimda hamisha umr uzoq bo'lsin, rizq qo'llab bo'lsin. Chet ellarda yuribdi loyim, boshlar hamisha omon bo'lsin. Alloh o'zi hamisha qo'llab quvvatlasin. Bizni aziz qildi, Alloh aziz qilsin farzandlarimizni. Allohu akbar. Iloyim, rahmat onajon, aytganingizga sizga yuzga kiringlar iloyim. Yerlaring, quvonch ko'zlar albatta. Doimo shu farzandlarni vaqtiga sog' bo'lib, ularga duogo'y bo'lishda charchamaylar deb olamiz. Endi qani opalardan, kelinlardan, qizlardan ham ikki og'izdan
mana Sobirjon aka ko'rib turibdi, xursand bo'ladi. Qanaqadir gaplar, niyatlar, tabriklar bo'lsa bildirib qo'yasizlar. Marhaba, kelinglar endi. Akamlarga ham rahmat deymiz. Doim umrlari uzoq bo'lsin. Alloh qo'llasin, omadlarni bersin. Rahmat iloyim. Rahmat. Sizlar ham doim mana shu ota-onamizga xizmat qilsa charchamaydi. Hayajon bo'layotasizlar, to'g'ri tushunamiz. Ko'pchilikdan hayajonli, qo'rqishdan bo'lgani uchun ko'pchilik gapirish ijobat bo'lyapti. Mayli, o'zim gapirib qo'yaman sizlarning nomida. Iloyim farzandlarga doim bosh bo'linglar. Umringlar uzoq bo'lsin. Agar hojiga bormagan bo'lsanglar, hojilarga borib hojiota, hojiona bo'linglar. Borgan bo'lsanglar, yana bir bor qayta-qayta borish nasib qilsin iloyim. Farzandlarga, nabiralarga, eng kichik nabiralarni to'yda ham o'zingizlar bosh bo'lib duogoy bo'lib o'tdinglar. Ana shunaqa yaxshi kunlarda ham bizga kelib xizmat qilish nasib qilsin deb qo'yamiz. Endi otajonimiz uchun, onajonimiz uchun yana bir bor tabrik qo'shig'imiz bor. Ushbu qo'shiqni jamiki farzandlar nomidan otajon, onajon qabul qilasizlar. Marhamat. O'yin bildim dunyoni. Otam qadrin bilmadi. Bildim hamma baloni. Onam qadrin bilmadim. Mayli omad kulmasa kulmas, mayli ishim yurmasa yurmas. Bu besh kunlik yolg'on dunyoda ota onam omon bo'lsa bas. Qurar qoyadagi tosh bir kun tugar ko'zimdagi yosh. Kirgunimcha qaro yerga bosh aziz jonim omon bo'lsa bas. G'amim kulsa yiqilganimda, do'stim kulsa qoqilganimda, so'kmasam tiktirganimda aziz jonim omon bo'lsa bas. Mayli omad kulmasa kulmas, mayli ishim yurmasa yurmas, ota onam omon bo'lsa bas. Omon bo'lsin deymiz. Qani bu Sobir akam o'g'li adashmasanmi? Qani kelinchi ismi nima? Muhammadisi. Qalaysiz? Nasalib yaxshimisiz? Rasa kirishimli akam, ba'zi ko'p joyga boramiz. Bolajonlar, bolajonlarni oldiga borsak, qochib, kelmay, mana yugurib kelyapti. Gapingizni bilasizmi? Mana dada ko'ryapti bizni. Qarang, assalom. Qarang, endi mana gapimdan keyin qochaman. Dadaga assalom qiling. Assalom. Dada ko'ryapti. Mayli, xo'p, hayajonlanyapti. Mana Sobir aka farzandingiz ham endi har kim videoyni ko'rganmisiz, mana tunroq kasbni ko'rib oldingiz. Gapirmadamsizki, mayli. Davom etamiz shunaqa yuqori kayfiyatda. Tabriklarni eshitdik, qo'shiqlarni eshitdik. Endi esa har doimgidek esalik uchun rasmlarga tushamiz, navbat fotosessiyaga. Ketdik. Doimo sog'-salomat bo'linglar. Iloyim ushbu xonadondan shunaqa yaxshi kunlar, quvonchli kunlar bardavom bo'lsin. Yaxshi kunlar aramasin. Shunaqa yaxshi kunlar tug'ilgan kunlar to'ylarga ulansin iloyim. Nabiralarning to'ylarini, sunnat to'ylarini, ulan to'ylarini qilinglar. Ashqa to'ylarni o'zida bosh bo'lib, biz ham kelib xizmat qilish nasib qilsin deb qolamiz. Endi bizga duo qilib berasizlar. Hamisha xursandchilikda yana ko'rishaverdik. Alloh haqqi. Sobir aka, eson oilalar bag'riga qaytib kelsinglar. Rahmat, sog' bo'linglar. Xo'p, demak, do'stlar, shunaqa yuqori kayfiyatda navbatdagi yuqori tashrif loyihamiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Sobir aka, o'ylaymizki, bugungi tashrif manzur bo'ldi.
ona canımızga, ota canımızga, hamma-hamaga sovg'alarni topshirilgan ozgina hayajon bo'ldi. Hamma ham to'g'risi bir gapirolmadi. To'g'ri tushunamiz. Hamma ham kamerani oldi. Gapirishga hayajonlanadi. Imkon boricha hammadan so'zlarni, niyatlarni eshitdik. Bizni tomosha qilib turganlar sizga ham ma'zur bo'ldik, umidamiz, yoqamasa xursamiz. Kamchiliklar uchun esa uzr so'raymiz. Siz ham uyga tashrif loyihasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu ekranda chiqib turgan nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hamjon, hop, oilalarga yaxshi kayfiyatlar ulashishda davom etamiz. Kuzatishdan hech ham charchamanglar, qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Like, podpisa, kommentariya esdan chiqmasin. Musofirdagilar, eson-omon oilangiz bag'riga O'zbekistonga qaytib kelish nasib qilsin. Rahmat.